Dünyadagi eng asosiy fashistik internet forumini boshqargan odam o'zbekistonlik atoqli oilaning avlodi bo'lib chiqmoqda. 2010-yillardan beri Rossiyadan turib Temir yurish ingliz tilidagi forumini yuritgan Aleksandr Slavros aslida Alisher Muhiddinov ekan. U O'zbekiston hukumatı sobiq rahbarining avlodi. Moskvadagi BBC jurnalisti Andriy Soshnikov fashistik forum va fashistlar yetakchisi kimligini o'rgangan. Близкий родственник по отцовской линии Алишера Мухиддинова, создателя форума «Железный марш», фашистского форума, это бывший глава Узбекской СССР Нуриддин Темир Юриш фашистик форумына тузген Алишер Мухиддинов болып, ота тарафтан якын карындашы, Совет Узбекистанның сабық рахбары Нуриддин Мухиддиновтыр. Уның айласы кәтті, 10-ті баласы барлығы хақыда язген. Uning otasi Moskvaga ishlashga borgan migrantlarga maxsus jamg'arma orqali yordam ham beradi. Lekin Alisher tutgan yo'l o'z otasinikiga butkul teskari. Uning fashistik forumi boshqa millat vakillarini yo'qotishni targ'ib qilgan. Alisher tabir joiz bo'lsa, o'z yarim millatdoshlari, o'zbeklar ham hujumlarga tutilgan zo'ravonlik amallarini olqishlagan. O'zbekiston hukumatı sobiq rahbarining avlodi qanday qilib fashistga aylangan? Noma'lum. Lekin Alisher Moskvada o'sib o'qigan. U o'zini yarim oqtanli, ya'ni rus sanagan. Temir yurish vakillari dunyoda terror, qotillik va zo'ravonlikka qo'l urishgan, og'ir jinoyatlarda ayblanganlar. Lekin Alisher doim niqob va Slavros laqabi ostida yashiringan. 2011-yili dunyodagi ingliz tilli forumlarning a'zolari slavros.org sahifasi Alisher Muhiddinov ismli shaxsning nomiga qayd etilganini aniqlaydilar. Keyinroq fashistlar yetakchisining asl yuzi ham ochiladi. Uning alamzada sobiq ma'shuqasi rashk bo'yis niqobsiz yuzini internetga qo'yadi. Lekin Alisher jazodan qutulib qolmoqda. Alisher Muhiddinovu udalos izbejati nakazani. Alisher Muhiddinov jazodan qutulib qoldi. Aslidan buning sababi u o'z targ'ibotini ingliz tilida so'zlashuvchi odamlarga qaratgani. Internetni kuzatib borgan maxsus xizmatlar uni e'tibordan chetda qoldirishgandir. Chunki u mamlakat ichkarisida xavf tug'dirmagan. Alisher yoki Slavros 2017-yili Temir yurish forumida o'zining so'nggi izohini qoldirdi. Bu ham fashizmga oid edi. Keyin Slavros yo Alisher ham, Temir yurish ham g'oyib bo'ldi. Hozir ma'lumi, Alisher Muhiddinov ochiqda, Moskvadagi uyida yashamoqda. Ammo Alisher ham, yaqinlari ham BBC bilan gaplashmadilar.